Ayol kishiga nima kerak? Ayollarga nima kerak? Ko'p narsa kerak. Aslida ko'p emas. Ularga shunchaki mehr kerak, e'tibor kerak. Masalan, biz nima xohlashimizni bilamiz ayollarimizdan. Ertalab tursak, nonushtamiz tayyor bo'lishini, kiyimlarimiz yuvilgan, tozalangan, dazmollangan holatda bo'lishini xohlaymiz. Bizni chiroyli ishga kuzatishini va ishdan qaytib kelganimizda shirin tabassum bilan kutib olishini, shirin taomlar pishirib qo'ygan bo'lishi kerak, uylarni saramjon, sarishta tozalab qo'ygan bo'lishi kerak. Farzandlarimizni tarbiyasi bilan o'z vaqtida shug'ullangan bo'lishini xohlaymiz. Ayollar nimani xohlashadi? Ayollar shunchaki biz bilan suhbatlashishni xohlashadida. Ular suhbatlashib, ular mehr oladi. Shuning uchun ba'zi bir holatlarda shunaqa qizg'onch bo'lib ketganmiz, shunchaki mehr bergimiz kelmaydida, ularga e'tibor bergimiz kelmaydi va buni oqibatida o'sha ziddiyat kelib chiqishi ham bu tabiiy hol. Shuning uchun o'z vaqtida ularga e'tibor va mehr berish kerak. Bu xuddiki avtosalondan mashina xarid qilasiz, ma'lum bir пробег yurganingizdan keyin nima qilish kerak? O'zi moy almashtirish kerak. Moy almashtirmasangiz, mashina буксовать qiladi, texnik shikast yetadi. Shunaqada ayollar kundagi shu kechgacha shu u xonadan bu xonaga, bu xonadan u xonaga ish bilan yurib, yo'q, пробег o'tgan sari moyni almashtirish kerak. Ularni moyini o'sha shirin so'z bilan, mehr bilan, e'tibor bilan almashtiriladi. Shu kifoya ayollarga o'zi aslida, ko'p narsa emas.